Alaykum akalar, ukalar, mana hurmatli obunachilar, mana boltamiz. 1 kilo 200 lik bolta, xudo xohlasa качество lari ham juda chiroyli. Rasmlarni tushiramiz. Bu pichoqlar ikkita pichoq, uchta pichoq, bitta bolta, bitta muzatcha заказ qiluvdim, mana bitta. Xudo xohlasa mana ko'ryapsizlar, качество lar o'ta go'zal. Mana uchta pichoqni uchta xini. Mana bu boltani xini. Xudo xohlasa kesish обзор larni beramiz mana. O'tkirliklar nihoyat o'tkir, mana studiyalar. Bemalol sizdan olaveradi, kesaveradi. Bu pichoq ham ro'zg'ori bor pichoq. Bemalol texnologiya ishlasanglar bo'laveradi. Ko'raverasizlar. Xudo xohlasa ular ismlarini yozdirib beramiz egalariga. Kimga shunaqa xizmatlar kerak bo'lsa, aloqaga chiqa olasizlar. Boltamiz suvakka qaytmaydi, bemalol qo'yni maydalaverasizlar.